Toshkent shahridagi fohishalik bilan shug'ullanuvchi ayollar to'planadigan va mijozlarni kutib turadigan hududlarda ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tashkillashtirilgan guruhlar tomonidan reydlar o'tkazilganida bir guruh ayollar qochib qolishga harakat qilishdi. Ularning shaxsiga aniqlik kiritish maqsadida ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Navbatdagi holatda esa shartli mijoz ko'cha bo'yida turgan ayol bilan jinsiy yaqinlik bo'yicha 500 ming so'mga kelishilganida tezkor guruh tomonidan qo'lga olindi. Unga hamrohlik qilayotgan haydovchi ham shu joyning o'zida ushlandi. Ma'lum bo'lishicha, yo'l bo'yida mijoz kutayotgan ayol sarxush ekan. Ha? Bo'ldi, chim turing. Chay qo'yganmiz, choy ichganmiz. Ha? Bo'ldi, chim turing, o'zingizni bosib turing, iltimos. Men qo'yib yuboraman, chim turing, xo'p? Haydovchi ham, fohishalikda gumon qilinayotgan ayol ham ichki ishlar bo'limiga olib borilib, shaxsiga aniqlik kiritiladigan, huquqbuzarligiga yarasha qonuniy chora ko'riladigan bo'ldi. Ochiq-sochiq kiyinib ko'chada turgan bu ayol ham tungi kapalaklardan. U ham shartli mijoz bilan ma'lum miqdordagi pul evaziga o'zaro yaqinlik qilish bo'yicha savdolashib turganida tezkor guruh tomonidan ushlandi va ichki ishlar bo'limiga olib kelindi.